Bunday haydovchilar uchun ushbu kasbning qanaqa xavfli tomonlari bor? Amerikaga kelganingizga 11 yil bo'ldi. San'atga qanaqa qilib kirib kelgansiz? Boshqa bir nimani topish kerak, yo'lni yashash bunaqa davom etadi. Yetarli bo'lmaganmi? Qarzlarga qaraganingizda o'sha oylik. Endi hozir sizni ko'rib turganlar hamma ishini menimcha tashab tarkchilikka bostirib kirib kelmasligi uchun pandemiya paytida bu ko'proq mineral suv va nimagadir hojatxonada ishlatiladigan qog'oz. Suvga to'lib ketgan. Ana suv tortadigan mashinalar kelgan. Shunaqa bir haydovchilar ham bor ekanki, biz vatandoshlarimiz. Demek ki bu qoidalarga amal qilishmaydi. Aka, Amerikada qancha pul ishlab topasiz? Oyligingiz qancha? Yana bir bor aytib o'taman, bu siz hozir eshitib turganlar, butun hamma ishini tashlab tarkchilikka o'tib ketishi mumkin odamlar. Balon portlashlari bor ba'zilar. Portlab ketadi yo'lda, servis chaqirishga to'g'ri keladi. Bitta yetib kelishini o'zi $300, $250 oladi, faqat kelishi. Yaqinda bitta tanishimiz Brooklynda qolganida men eshitdim 20 ming to'lagan ekan. Bu dunyoda ikkita narsadan odam demak qutula olmaydi. Birinchisi bu qabrdan, ikkinchisi esa bu soliqlardan. Telefon qilib so'rashadi, aka, yaxshi ketyapsizmi? Muammo yo'qmi? Cho'pak kerak emasmi? Shunaqa. Bizani bolalar ba'zilarini ko'rganman, tapishkada yuribdi. Katta xolasining uyida. Shu xavfga yarasha ular qancha maosh olishadi bir oyda? Har bir mashinaning eng xavfli qismi bu haydovchining o'zi. Leo Campion, Fransiyaning eng mashhur shinsanyerlaridan biri. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va New Jersey'ga xush kelibsizlar. Xo'sh, bunday katta va vahimalik yuk mashinasini haydovchisini biz trak haydovchisi deb ataymiz. Bunday haydovchilar uchun ushbu kasbning qanaqa xavfli tomonlari bor? Va shu xavfga yarasha ular qancha maosh olishadi bir oyda? Bu maoshning ichida qanaqa xarajatlar bor? Qolaversa, bizning vatandoshlarimiz Amerika Qo'shma Shtatlariga kelgan paytlarida aynan shu kasbga egalik qilishmoqchi bo'lishadi va buning uchun qanaqa talablar bor? Qanaqa imtihonlardan o'tish kerak va eng asosiysi, qanaqa asosiy maslahatlar berilishi mumkin mana shu kasbga qo'l urmoqchi bo'lgan vatandoshlarimizga? Bu savollarning hammasini biz bugun Cargo Prime Corporation kompaniyasining vakillariga beramiz va ushbu videoni oxirigacha tomosha qilib, hozirdan bitta chiroyli like ni qo'yib qo'yamiz. Cargo Prime Corporation deb nomlangan truck kompaniyasining 200 dan ortiq haydovchilari bor, lekin ularning ichida eng ilg'ori va eng katta tajribaga ega bo'lganlardan biri bizning vatandoshimiz Suhrob Ashurov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Suhrob, adashmasam, Amerikaga kelganingizga 11 yil bo'ldi va birinchi paytda Amerika embayatingizda boshqa ishlar bilan shug'ullangansiz. 1 yil davomida keyin mana shu kasbni tanlab 9 yildan beri shu kasbdasiz, to'g'rimi? Shunaqa. Mana shu ajoyib trakni ichida. Koshonada. Endi bilasizmi, bu savolni men juda ham yomon ko'raman. O'zi aslida jurnalistlar menga berishgan paytda, ya'ni san'atga qanaqa qilib kirib kelgansiz? Bu savolga men va Mirzabek Xolmedov bir xil javob beramiz. Darvozani ochib kirib kelganman. Endi bu savolni sizga berishga majburman, faqatgina sal boshqacharoq rakursdan. Aynan trak haydovchilik kasbiga qanday qilib kirib kelgansiz? Qanday qilib? Juda ham qiziqarli bo'lgan u. 1-2 yil men qariyalarga qaraganman. Hamatenlik deydi, Nyu-Yorkdan. Keyin endi boshqa bir nimani topish kerak, yo'lni
yaşash bunaqa davom etdi. Yetarli bo'lmaganmi? Qaydalarga qaraganingizda o'sha oylik yetarli bo'lmagan. Oylik yetarli bo'lmagan. Keyin qachongacha nima qilib yuramiz? O'sha ishni qilib yuramiz. Boshqa bir kasbni o'zining o'rnini topish, Amerikada kelib yashash, bir o'zining o'rnini topish maqsadida shu kasb qidirib shu lekin Samarqandda ham adashmasam Damasqay degansiz. Demak, tajribangiz bo'lganda qanaqadir bo'lsa ham. Bo'lgan. Haydovchilik bo'yicha. Tanishimiz aytdiki, shunaqa trakoviy kompaniyada ish bo'lyapti. Pravani olsangiz, birga boramiz deb aytdi. Shu sabab nima tayyorlanib, testlarda o'tib, imtihonda o'tib, pravani olib kim ishga chiqaman. Keyingi savol. Nimasi bilan sizga bu kasb yoqadi? Agarda men tushundim gapingizga qaraganda, sizga nafaqatgina yaxshi oylik bo'lish kerak, balki qulay ish bo'lish kerak. Amerika bu cheksiz imkoniyatlar davlati. Bu yerda biz, demak, mard maydon xohlagan kasbingiz bo'yicha ishlashingiz mumkin, albatta eplasiz bu narsani. Bu shunaqa davlat. Va shunisi juda ham yaxshi. Demak, siz bu kasbni tanladingiz, 9 yildan beri bu kasbda ishlayapsiz. Demak, menimcha bu kasbda sizga nafaqatgina oyligi yaxshi bo'lganligi uchun, balkim boshqa tomonlari ham yoqsa kerak. Xo'sh, bu kasbda sizga nimalari yoqadi? Yoqqan tomoni, juda ham yoqqan tomoni ham ishlab, ham sayohat qilish. Ko'p joyni ko'rdim. Amerikada 50 ta shtat bor. Qaysi shtatlarda bo'ldingiz? Ikkita shtatdan tashqari, Alaska va Gavayidan tashqari, hammasi ko'rdim. Qoyil. Demak, endi Gavayi bu shunday okeanni o'rtasida joylashgan, shuning uchun o'tga traktor borish sal qiyinroq bo'lsa kerak. Alaska bu umuman yerni boshqa nuqtasi. 48 ta shtatda bo'ldingiz. Men eslatib o'taman, Amerikani har bir shtati bu alohida bir davlat desa ham bo'ladi. Chunki har birida tarixiy yodgorliklar, umuman har xil madaniyat, har xil mentalitet. Demak, bu 48 ta shtat emas, balki 48 ta davlatga borgan bilan bir xil bo'ladi. Shunday desa bo'ladi. Zo'r, demak, qaranglar, qanday yaxshi. Yana nimasi bilan bu kasb sizga yoqadi? Bunday o'ylab qarasangiz, ba'zi kasblarda 5 yil, 4 yil o'qib, nimalardan o'tib, shu imtihonlardan o'tib shu mablag'larni ishlaysiz. Mana xuddi shu daromadingizdan, daromadingiz shu shuncha bo'ladi. A bu yerda meni tajribam bor. Buncha ko'p nima o'qishim kerak emas. Bir 6 oy davomida o'rganib chiqib ketdim. Shu tomoni menga yoqdi. Juda ham oson ishga chiqdim. Ya'ni kasbga kirib kelish masalasi sal tezroq, to'g'rimi? Tezroq. 4 yillik bakalavr o'qib, 2 yil magistratura, keyin yana doktorantura, aspiranturani o'qimasdan, a? Tushunarli. Keyin ish ham buncha og'ir emas. Shu tomon yoqdi. Juda ham yoqdi. Ozgincha mana aylantirdingiz hozir, mana shu Nyu-Jersida shu o'tirgan paytda ham shunaqa bir qulay darajada qilinganki, masalan, menimcha charchash ham qiyin masala bo'lsa kerak bu yerda. Shu rolda o'tirgan paytingizda ham, to'g'rimi? Endi hozir sizni ko'rib turganlar hamma ishini menimcha tashab tarkchilikka bostirib kirib kelmasligi uchun keyingi savol beraman. Qanaqa minuslari bor tarkchilikni? Minuslari birinchi menga yoqmaydigani shu gigiyenani saqlash. Ya'ni vaqtida har kuni tish yuvish imkoniyati bo'lmaydi. Bemalol yuvinish, dush qilish, ana shu tomoni yoqmaydi. Bu qiyin masala. Qiyin masala. Keyin oilani ko'ra olmaysiz. Necha marotaba ko'rasiz oilangizni bir oyda? Endi harakat qilaman har hafta kirishga. Ba'zan bir haftada bir marta. Bir haftada. Demak, bir oyda oilangizni 4 marotaba ko'rasiz. Undan ba'zi vaqt kam ham ko'raman. Undan ham kam. Shunaqa. Buzilib qoladi yo'lda. Shunday holatlar bo'lganmisizda? Bir marta Salt Lake City'ga tushayotganda pastlik bor. O'sha Salt Lake City esa deb aytaman, bu olimpiada bu bo'tgan afsonaviy joylardan biri Amerikani. Tramplinga yaqin. O'sha yerda to'xtab qolganmiz bir. Yana sovuq, o'sha qor yoqqan. Juda ham sovuq o'sha paytda. Mashina ishlamaydi chunki va demak, ichkarida sinamiz o'chib qoluvdi. Bir 3 soatdan ko'proq turdi, bir 4 soat. Servis kelishini kutgansiz-da? Servis kelguncha kutamiz. Boshqa iloji yo'q. Shunaqa holatlar bo'lib turadi. Bo'lib turadi, juda ham. Keyin ana xarajatlari agar trak o'zingizniki bo'lsa, juda ham ana rad xarajatlari juda ham katta. 3000, 5000, 10000 yo'g'ini aytmang. Oyiga. Oyiga emas, endi bir buzilsa,
birden çıkıp gitmedi bana şu katta katta pullar. Bulup duradı bazı vaxt. Yakında bana şu trakım, ana bu DEF sisteması var. DEF deyken o ana şu bizlerde dizel maşınları tutun çıkaradı. Bunlarınki çıkarmıydı. O şey tutunlu kana kadar kanistrası var. O şeyde tomçu ana bu kimika tomçuluydu diye o şeyde kuyduru çıkardı. O şey filtre tolup kalıp koyan idi. Bir 3000 dolar bilan tozaladım. Bir 2 gün işten kalıp nima qilib to'g'irlab chiqdim. Tushunarli. Demek bu kasbni minus tomonlaridan biri bu birinchi o'rinda oilingizni kam ko'rasiz. Ikkinchidan agarda buziladigan bo'lsa, bu xarajatlar nihoyatda katta va trak shaxsan o'zingizniki bo'lsa, bu gigiyena qoidalariga demek amal qilish sal qiyinroq va demek buzilgan paytda o'sha sovuq joylarda qolib ketib yoki issiq joylarda qolib ketib o'sha issiq joyda ham qolganmiz. Ayo, qayerda qolib ketgan? Arizonada. Arizonada. Vau. Arizonada ishlamay qolgan konditsioner tuzatguncha chidamaydi. Xaf. Bo'lgan Arizonada nihoyat issiq. Ortiqcha nima kiyim-kechak olamiz-ku, baribir shunda kiyamiz, 1 soatga yetmasdan yana. Demek ko'rib turibsizlar, hurmatli do'stlar, demek trakchilikni qanaqa pluslari va minuslari bor, lekin siz o'zingiz uchun agar shunaqa bir qarorga kelgan bo'lsangiz, men trakchi bo'lmoqchiman deb shunaqa qarorga kelgan bo'lsangiz, demek buning uchun qanaqa talablar bor? Qanaqa imtihonlar topshiriladi? Mana shu savolni sizga bermoqchiman. Marhamat. Imtihonlar. O'zi nimadan boshlash kerak? Mana odam trakchi, mana O'zbekistonlik, mana biz vatandoshimiz misoladagi aytaman-da, mana keldi Amerikaga. Har xil ish qilib ko'rdi. Yoqmadi va aynan shu trakchiligiga kirmoqchi. Noldan boshlamoqchi. Nima qilish kerak? Birinchi navbatda ingliz tilini o'rganish kerak. Ha, hech bo'lmasa speaking jo'natsamiz. Harakat qilish kerak, gapirish kerak. Keyin yozma testlar bor, o'shalarni yodlab olib, borib DMV-ga topshirib. Nechta test bo'ladi o'tdi? Yodlash uchun. Test general knowledge deydi, umumiy bilim. Umumiy bilimlar, aha. 50 ta savol keladi, 40 tasiga to'g'ri javob berish kerak. Xo'p. 80% to'g'ri javob berish kerak. Okay. Qoida shunaqa. Keyingi imtihon air brake deyiladi, havo tormozi. U bo'yicha bir 25 tami shuncha savol keladi. Unga ham shu 20 tasiga javob bersangiz o'tasiz. Keyin combination deyiladi, ana u traktor bilan treylerni qo'shilish tuzilmasi. O'sha bu alohida imtihon. U ham alohida, unga ham bir 25 tami, 20 tami savol keladi. Unga ham shunaqa 80% to'g'ri javob berish kerak. Asosiy mana shu bizlarni qilayotgan ishimiz, ana shunaqa. Mana shunaqa ishlarni qilamiz. Agar haydovchilar xohlasa, ana u masalan UPS yuklari bor, 2 3 ta treyler tashiydigan. Uning uchun maxsus ruxsatnoma belgisi qo'yiladi. Ana u unga qo'shimcha mana shunaqa yozma ravishda test topshiriladi. Unga double triple deyiladi. 2 yoki 3 treylerni tashish ruxsati beriladi. Unga yana alohida imtihon. Unga yana shu yozma imtihon. Keyin tanker deyiladi. U sisterna agar ko'rgan bo'lsangiz, ana sut tashiydi, masalan, un tashishi mumkin, ana sharbat tashishi mumkin. Ularga ham adelni o'zini nimasi bor? Bilimdan o'tish kerak. Yo'q, testdan o'tish kerak. Alohida. 20 ta yo'q, 25 ta savol keladi. U ham shunaqa qoidasi. O'shalarni topshirgandan keyin DMV ga yo telefon qilasizda yo saytga kirib appointment qilasiz. Appointment bu demak belgilangan uchrashuv. Appointment nima uchun appointment? Bu amaliyot imtihonini o'tish uchun. Ha, demak, tushunishimga qaraganda birinchi hamma shu test imtihonlaridan o'tasiz, keyin amaliy imtihondan o'tish kerak. Amaliy o'tish kerak. Amaliy imtihonni o'tish uchun nima appointment qilinadi? O'sha kunini belgilab beradi ular. O'sha kuni borib, vaqtida o'sha tayyorlanib nima o'tasiz. Tayyorlanish uchun masalan, unga ham o'zimizning bolalar masalan nima ochgan haydovchilik maktablari ochgan o'rgatishyapti. Bir 10 soat yoki 12 soat dars olish kerak tayyorlanish uchun, yaxshilab yo'lda qolish uchun. Keyin borib topshirsa, birinchi martada, ba'zilar ikkinchi martada o'tadi. Men o'zim
Yaxshilab tayyorlanganman, lekin 3 martada o'tganman. 3 martada qiyin bo'lgan, oson bo'lmagan. Shunaqa. Tushunarli. Demak, testdan o'tdingiz, amal imtihon topshirdingiz. Keyingi etap? Keyingi etap o'sha imtihondan o'tgandan keyin amaliy imtihondan. U agar o'tsangiz, ana resit beradi. O'tding deb qog'oz beradi. Keyin? Keyin bir 10 kun ichida pochta bilan keladi. Uyga haydovchilik guvohnomasi. Ha, driverlasiz o'sha haydovchilik guvohnomasi uyga keladi, adresga. Xat ichida. O'shani olib, keyin biron trening o'tadigan kompaniyaga yoki shu yana trening o'zi je etaplari ko'p ekan-da. Mashinaqa nimalari bor. Demek boshqa bir kompaniya, o'sha aynan truck kompaniyasini, birorta Kotak truck kompaniyasining qoshida shunaqa trening markazida bo'ladi. O'sha borib, o'sha yerda qancha vaqt davomida o'tiladi bunaqa treninglar? Endi haydovchini zehniga qarab. Na, hammada har xil. Ha, okay. Ha, qancha o'qish kerak u anaqa o'ta yana o'qish kerakmi yo borib shu vaqt treningda o'tish bo'ldimi? Endi olgan bilimingizni o'sha amalda sinash, masalan, ana burish, aylanish, aha, zapravkaga kirish, qanday zapravka qilinadi, yukni qanday olinadi, qanaqa hujjatlarga e'tibor berish kerak, yaxshi saqlash kerak. Masalan, men juda ham ko'p bolalarga o'rgatganman. Masalan, mana kofeni qo'yadi deb bu yerga ana qog'ozlar titilib yotibdi. Kofe to'kiladi. To'kiladi, raspo bo'ladi qog'ozlar. Traktor mana borayotgan paytida mana ham kofem ustimga to'pib ketishga sal qoldi. Shunaqa. Tushunarli, demak, o'sha treningdan o'tdingiz. Keyingi etap. Qachon endi ishni boshlasa bo'ladi? Endi u agar mana u yoningizda o'tirgan o'rgatayotgan odam agar mana shu haydovchi tayyor, men bunga trening paytida ishonaman. Ishonchim komil, bu o'zi uddalaydi deb aytsa. Aytsam yo biror hujjat bersam? Hujjat berilmaydi bu yerda. Aytadi. Aytadi. Okay. Shuning uchun endi bu industriyaning muammosi, hozirgi muammosi ana shundaki, ana shu hujjat berilmayapti. Ko'pchilik tayyor bo'lmagan haydovchilarni chiqarib yuboryapti. Shuning uchun avariyalar ham shunga yarasha ko'p. Yo'lda ana shu shunaqa muammolar ko'payapti. Demak, Suhrob, sizning gaplaringizga ko'ra, aynan shunaqa hujjat berilmayotganligi trening paytida. Bu tajribasiz haydovchilar rulga o'tirishiga olib keladi va natijada juda ham ko'p marotaba avariya bo'ladi va bu birinchi o'rinda o'sha haydovchining hayoti, ikkinchi o'rinda kompaniyani o'ziga juda katta minusda bo'ladi. Adashmasam, siz hozirda ishlayotgan kompaniyada, ya'ni Cargo Prime Corporation da agarda 200 ga yaqin haydovchilar bo'lsa, ular demak, haydovchi bo'lishdan oldin o'sha qanaqa tajribaga ega bo'lish kerak va bu qanchalik sizlarda jiddiy qo'yilgan kompaniyalarda bu masala? Jiddiy, juda ham jiddiy, chunki masalan Amazon bilan ishlaymiz, ular juda ham nimaga qaraydi? Xavfsizlikka juda ham qattiq qaraydi. Trailerni taqish, ulash nimalarini, air brake nimalarini, liniyalarini, havo tormozlari, shlanglarini ulash yoki boshqa shunaqa narsalarga e'tibor berish kerak va har safar balonlarni tekshirib olish kerak treylerni. Ba'zilar e'tibor bermasdan chiqib ketadi. Balonni tekshirib shunday taqdiyu chiqib ketadi. Keyin Amazon nimalarida, omborxonalarda qizil nima yonadi? Yonib turadi. Treyler turadi-da, yonida agar qizil chiroq yonib turgan bo'lsa, siz u treylerga tegishga haqingiz yo'q. Cargo Prime Corporationga ishga kirish uchun qanchalik tajriba bo'lish kerak? Bu yerda 1 yil tajriba bo'lish kerak. Okay, tajribasi yo'q, lekin tajriba olmoqchi. Shu kompaniyaning o'zida qanaqadir shu amaliyotda, o'sha 1 yil davomida praktika qilsa bo'ladimi shu yerda? Bo'ladi. Men o'zim 1-2 oy shu oy bolalarni olib yurganman. Shu o'sha ham endi 1 yil agar tursa bizlar bilan. Demak, siz keyin 100% uni ishga olasizlar va demak ish bilan ta'minlaysizlar. Shunaqa. Demak, hurmatli endi trakchilikni boshlamoqchi bo'lgan vatandoshlarimiz, iltimos tajribaga va Suhrob aytib o'tgan qoidalarga alohida e'tibor beringlar. Eng minimum 1 yillik tajriba birorta kompaniyada yoki shu
demek Cargo Prime Corporation'ın o zaman tecrübeni o zaman bulatıyorum. Burada şu praktikalan. Her ihtimaliye karşı bu videonun tek de Cargo Prime Corporation kampanyasının telefonlarını hem de adreslerini ben kaldıramam. Eğer de şimdi praktikalan otmak çubasıyla demek telefon kılıp demek promo kod Mr. Atabek TV etseyle şimdi aslanı kabul edilşadı. Kengi mesela sorab. Odatda qanaqa yuklar bor va qanaqa yuklarni olish qulay va o'zi biz vatandoshlarimiz qolaversa aynan siz qanaqa yuklarni ko'proq tashishga harakat qilasiz-u qaysi yuk toifasini siz umuman yaqinlashmaslikka harakat qilasiz? Yuklar asosiy yuklar shu Amazon yuklari, UPS, FedEx, yana JB Hunt kompaniyasi juda katta kompaniyalar. Ularning yuklari nima? Toshish juda ham oson. Treyler bilan borib taqasiz, treyler bilan olib ketasiz. I treylerni olib borib tushirasiz. Yechasiz bo'ldi, ishingiz tugadi. Shunaqa yuklar. Harakat qilamiz shunaqa yuklarni olishga. Oziq-ovqat tushadi, ana kiyim-kechaklar tushadi. Shu birinchi darajali mahsulotlar toshiganmiz, ana pandemiya paytida toshiganmiz to'xtamasdan. Suv ayniqsa muammo bo'lgan. Suv masalan, pandemiya paytida bu ko'proq mineral suv va nimagadir hojatxonada ishlatiladigan qog'oz. Shunaqa nimalar bo'lgan. Juda ham o'sha paytda lekin nima qiynalganmiz. Chunki masalan suv olish uchun juda ham katta nima nima deydi? Navbatda turganmiz. Mahsulot olish uchun juda ham ko'p vaqt ketgan. Oldin bunaqa emasdi. Men shu aynan pandemiya paytida shunday bo'lgan. Pandemiya paytida juda ham nima? O'sha aynan suv bilan ana shu hojatxona qog'ozi, mana shunaqa narsalarga talab katta bo'ldi-dek, mana shunaqa muammolar chiqdi. Shu asosan mana shunaqa yuklar. Eng qiyin kategoriyadagi yuklar bormi? Bor. Qanaqa ular? Qiyin kategoriyadagi yuklar, shu og'ir yuklar. Juda ham og'ir, ana bizlarni demek ki vazni ağır bo'lgan yuklar. Vazni ağır. 80 000 pound geçe tortish mümkün. Şey, trak, treler, yükü bilen hamasi. 12 000, 34 000, 34 000 bo'lish kerak har bitta nima. Aksel deyiladi. Oldingi nima? O'rtadagi 34, orqadagi 34. 80 000 ga yaqinlashsa, o'sha 34 ni nima qilish, joyiga qo'yish qiyin bo'ladi juda. Agar noto'g'ri yuklasa, orqaga ko'p ketib qolishi mumkin. Ba'zi shtatlarda masalan o'sha tandemni 40 ga qo'yiladi. Kaliforniya juda ham qattiq qaraydi bunga. Juda ham ko'p qiynalganman men shaxsan o'zim. 2 marta, 3 marta borib qaytadan yuklatirganmiz. Yana qaytadan borib taroziga borib tekshirib, keyin yo'lga chiqqanmiz. Shunaqa yuklar tushadi. Kech tushiradigan yuklar bor. Masalan, bir joydan olasizda 2 soat, 3 soatda yuklaydi. Tushirayotganda har bitta korobkani yechib, sanab, nima qilib, uni taxlab, sorti bilan o'sha taqsimlab yozib chiqadi-dek. O'shani qilmasa, siz javob bermaysiz. Qog'ozni qo'l qo'yib javob beraman. Amerikada esa har soat bu pul. Bizlar masalan shunaqa bo'lganmanda 8 soat, 9 soat qolib ketgan. Ana keyingi olingan yuk уже undan keyin nima muammo bo'ladi, chunki yukni olingandan keyin uni qilish kerak. Qilinmasa kompaniyaning nimasi tushadi. Performance deydi. O'sha nimasi tushishi mumkin. O'shanga mana shu performance tushgandan keyin zakashlarlar ham kamayishi mumkin. Ana shu muammo bor, ana shunaqa nimalar bor. O'shanga ham e'tibor beramiz. So'rabman eshitganmanki, mana Amerikada bilasiz, to'fonlar ko'p bo'ladi. Ya'ni favqulodda holatlar juda ko'p bo'ladi, ayniqsa Florida tomonlarda. Va o'sha paytda hattoki shunaqa bir yuklar bo'ladiki, demak o'sha tabiiy ofat bo'lgan zonaga shunaqa mashinalar, traklar orqali maxsus haligi mobilni uylar olib boriladi. Hatto shunaqalarni eshitganman. Ular ham bir muammolikmi bu yuklar? Ular endi muammoli deya olmayman, lekin o'sha nima? O'sha paytda juda ham qizg'in toshish kerak, vaqtida yetkazib berish kerak. Mana shunaqa nima, o'sha atrofda juda ham ko'p talab kuchayadi o'sha atrofga.
Men o'zim Toshkentman, bunaqa yuklarda, men Louisianada to'fon bo'lganda umuman ana u nimalar tomlari mana u nimasi bo'ladi-yu, oldisi, oldi nimasi. Tunuka bilan qoplangan. Shularni yechib tashlagan ana restoranlarni nimasi bo'ladi? Yozuvlari kechasi yonib turadi. O'shalarni yiqitib tashlagan, shunaqa ishlar bo'lgan. Men nima olib boruvdim? Qalin-qalin kabellar olib boruvdim. U shunaqa joyga olib boruvdikki, tushiradigan nimasi ham yo'q. Ana traktor orqaga berasiz-da, eshikka qo'yasiz, tushiradigan mashin bilan tushiradi. A bu yerda o'sha narsa ham yo'q edi. Keyin qaraqa qilib tushirdingiz? Keyin o'sha katta bir savdo markazi ekan u joy. Suvga to'lib ketgan. Ana u suv tortadigan mashinalar kelgan, suvni tortib yotibdi. O'sha yerda bitta ana u paletjek deydi. Qo'l bilan paletni ko'taradigan moslama. Shuni topib keldim, tortib keldim o'zim bilan. Keyin bu yerda o'zini nima yuk tushiradigan nimalar bor edi. Forklift deydi bular. O'sha bilan ko'tarib qo'yuvdi. Men uni ozgina-ozgina tortib oldinga surib berdim, ular tushib berdi. Ba'zi vaqtda o'zimiz nima tushirishimizga ham to'g'ri keladi. Shunaqa. Bu ham muammo desa bo'ladi. Ba'zi vaqt o'sha yuklarni masalan korobkasi buziladi, nima bo'ladi, o'shani qaytaradi, u ham muammo bo'ladi. Keyin uni qayoqqa berish hech tushunmaysiz nima qilishni. Ana shunaqa muammolar chiqdi. Xo'p. Keyingi masalan, jahon mehnat tashkilotining normativlari bor va Amerika Qo'shma Shtatlarini aynan mehnat borasidagi o'z normativlari va talablari bor. Ya'ni ishlash soatlari bo'yicha. Adashmasam, trak haydovchilari uchun shunday bir normativ borki, agar sutkasi 24 soat bo'lsa, undan faqat 14 soat davomida ishlash mumkin va u 14 soat ichida faqat 11 soat demak, trak haydash huquqi bor. To'g'rimi? Bor. Lekin men agar noto'g'ri bo'lsa, to'g'rilayman iltimos. Shunaqa bir haydovchilar ham bor ekanki, biz vatandoshlarimiz. Demak, bu qoidalarga amal qilishmaydi va natijada har xil qo'rqinchlik, fojiali demak, natijalar ham bo'ldi. O'zi mana shu normativlar bo'yicha menga aytib bersangiz, o'zi sizda shunaqa bo'lganmi, shu normativlar deylik, siz amal qilmagansiz, birorta unchalik haligi yaxshi vaziyat bo'lmagan, qolaversa shunaqa bir hayotiy vaziyatlar ham bo'lganmi? Bo'lgan. Odatda shu nima, u norma bilan yuramiz, baribir o'sha ishni boshlagandan keyin 14 soat ishlash mumkin, o'shaning ichida 11 soat haydash mumkin. O'rtada 8 soatdan keyin 30 minut nima dam olinadi. Shunaqa nimalari bor. Bir haftada 70 soat umumiy haydash bilan ishlash degani bu mana bu yukni topshirayotganda mana haydash emas u. Yurib borib o'sha qog'ozni topshirasiz, check-in qilasiz yoki yukni olasiz, mana shunaqa uni on duty deydi. Shunaqa nimalar. Umumiy 70 soat bir haftada ruxsat berilgan 8 kun ichida. 70 soatdan oshsa 34 soat dam olish kerak. Endi boshqa tomoni shu normativlarni buzgan holatda aytib berishi mumkin. Masalan, tim bo'lib yurganda, ya'ni jamoa bilan, komanda bilan, jamoa, tim degani 2 kishi yuraladi. Bir kishi rulda o'tiradi, ikkinchi kishi ichkarida dam oladi. Sleeper deydi. Sleeperda. Sharoitlarni zo'r qo'yibsiz. 2 qavatli, qoil. O'sha ichkarida kirib yotmasdan bolalar telefon chiqalashdi. Dam olish kerak bo'lgan paytda, o'sha uxlash kerak bo'lgan paytda telefon uxlamaydi. O'ylab o'tirgan. Shunday, ana dam olish kerak, dam olmaydi. Uyqum kelmayapti deydi. Boshqa nima qiladi? Telefonga qaraganda kechasi, telefonda shunaqa nurlari borki, uyquni umuman yo'q qiladi. Bu narsani menimcha bilishlari kerak. Menda o'zimda bitta akamiz bilan nima holda shunaqa hodisa bo'lgan. Endi ismlarini aytmasam yaxshi bo'ladi. Shu aka kirib yoting, sizning yotish dam olish vaqtingiz hozir desam, bu ancha oldin bo'lgan, oldingi Rotest degan kompaniyada ishlaganman, bir 5 yil oldin bo'lgan. O'sha kirib yoting aka, sizning vaqtingiz hozir dam olishingiz. Suhrobjon, siz rulda o'tiribsiz, men qanday nojo'ya bo'ladi,
kirib yotsam deb o'zimizni u nojo'ya keyin fojiaga olib kelmaganmi? Ana shunaqa bo'lgan. Ha, nima bo'ldi? Ertalabga yaqin rulga o'tiruvdi. Endi u akan o'zi. Ha. Endi men ham juda ham charchaganman. U unga o'rgatib, yana o'zim rulga o'tirib, juda ham ko'p nimani oldi-da. Kuch-quvvat. Keyin o'sha ertalab charchab uxlab qolganman. Nima bo'ldi-yu, turdimmi? Bu yerga o'tirib, yonlarida o'tirib, nimani remetni taqibman hali. Şu Arizona'da kelyapmiz 40-iyul. Flagstaff degan shaharcha bor. O'shandan o'tganimizdan keyin nima pavorot bor edi. Qing'ir pavorot dedim. Pavorot ne tuda? Kinasi bor. O'sha yerda chap tomonga tortdi traktor. To'g'rilayman dedi. U yukimiz aynan ana shu 80 mingga yaqin edi. Bir 100 pound mi, 200 pound kamroq edi. Keyin bu yoqqa burgandan keyin treyler bu yoqqa ag'darildi. Keyin bu yoqqa burgandan keyin bu yoqqa ag'darildi. Keyin yana bu yoqqa burgandan keyin chap tomonga shunday yiqildi-yu. Bir qancha desam, bir 200 metr mi surilib ketdi highwayda. Hali ham yaxshi bu tomondan bu tomon bilan tushdi-yu, hali ham men o'tirib olib elementni taqqan ekanman. Arlandadagi Disneylandga borib kelgan deb o'pisiz-da. Shunda Amerikaga borib kelgan. Yaxshi, ana laboboyni urib nima qilib chiqib oldik. O'sha payt hali ham orqamizdan baxtimizga o'sha politsiyaski kelayotgan ekan. U yakshanba kuni ertalab soat 7. Politsiyaski u dam olish kuni. O'zini dam olish kuni nima endi off duty deydi dam olish kuni deb. Xotini bilan bir joyga ketyapti ekan. O'sha tushdi. Men ana u qizil kurtkacham bor edi, o'shani olib bunday qilib ketyapman. Yurib kelmasin mashinalar bir-biriga urilmasin deb. U to'xtadi-yu, meni qo'limdan olib, meni u yoqqa surdi-yu, san chetda turdi. Men politsiyaski, men bugun dam olish kunim, men yordam beraman nima dedi. Shu politsiyaskini o'zlari chaqirdi. Xotini yana u paramedik ekan. Paramedik degani ana u nima? Tibbiy yordamda ishlaydi. Tez tibbiy yordam deydi. Omadilar bor ekan. Eri politsiyada ishlaydi, xotini nima? Shifokor. Shifokor. Shu tez yordamda ishlaydi. O'sha kuni ikkalasi ham dam olib qayoqqa nima? Baxtiyorlar ekan. O'shalar baxtimizga orqamizdan tushgan ekan. Shu politsiyani chaqirib boshqa qilib o'sha yordam beruvdi. Tushunarli. Demak, vaqtida dam olmasdan, sherini gapga solib, uxlamasdan agarda trak haydasa, shunaqa natijalarga olib kelishi mumkin. Endi politsiya bo'yicha aytib o'tdingiz, savolim bor. Agar mana dam olayotgan paytingizda, birinchidan adashmasam, mana shu o'tirgan holda mashinani to'xtatib qo'yib, demak, uxlash mumkin emas, agar adashmasam, to'g'rimi? Agar mana shu siz o'tirgan sedenda albatta, mashinani to'xtatib, uxlash bir chet joyda to'xtatib, mashinani hech kimga xalaqit bermaydigan joyda to'xtatib, yoqqa o'tib dam olish kerak. Bu yerda o'tirib uxlab bo'lmaydi. Ha. Okay, bu yerda yotgan bo'lsangiz, misol uchun politsiya kelsa, sizni uyg'otishga haqqi bormi yoki yo'q? Menimcha yo'q-a. Uyg'otishga haqqi yo'q. Agar mana u sherik rulda o'tirgan bo'lsa, sherigi bilan gaplashishi haqqi bor. Ichkaridagi haydovchini uyg'otishga haqqi yo'q. Tushundim. Normativlar bo'yicha kerakli ma'lumotlarga ega bo'ldik. Ya'ni har kuni sutkaning ichida 14 soat ishlab, 11 soat haydash mumkinligi haqida. Lekin bir kunda o'rtacha mana siz qanchalik masofani o'tishingiz mumkin? Masofa endi agar highway bo'lsa, bir 650 mil bu 1000 kilometrga to'g'ri keladi. Demak, bir kunda o'rtacha 650 mil, agarda kilometrga, demak, aylantiradigan bo'lsak, o'rtacha 1000 kilometr har kuni. Har kuni yurish mumkin. Lekin shaharlar bor joyda ana tirbandlik bo'ladi, boshqa muammolar chiqadi, tezlik susayadi, mashinalar ko'p bo'ladi. Shunga qarab 500 mil yurishimiz mumkin. 800 nima kilometrga to'g'ri keladi, kamroq. Demak, 500 dan 650 milgacha desa to'g'ri bo'ladi, to'g'rimi? Shunaqa.
Endi biz hozirda shu adashmasam bu 2-chi uyingiz, asosiy uylaringizdan biri desam bo'ladi, to'g'rimi? Chunki menimcha agarda bir oyda faqat 4 marotaba uyga boradigan bo'lsangiz, deyarli shu ham uy, ham trak. Menimcha hamma sharoitlar bor. Mikrovolnovka ko'rib turibman, xolodilnik, kofe, demak, deyarli hamma sharoitlar bor. Mana shu trak haqida menga aytib bering. Bu o'zi qanaqa model? Shu haqida bir ma'lumot bersangiz. Freightliner Cascadia deyiladi. Cascadia 125 modeli 2015 yil ishlab chiqarilgan. 750 mingga yaqin yurgan. Xudoga shukr, yaxshi yuribdi. Ba'zida muammo chiqaradi, qay. Nima qilyapmiz? Qarab yuribmiz. Shu. Endi menga yoqadigani mana shu Freightliner o'zini zavoddan ishlab chiqarilgan nimasi bilan keladi. Xolodilnik bilan. O'zingiz o'rnatib nima qilib o'tirmaysiz. Keyin mikrovolnovkani agar e'tibor bersangiz, juda ham yaxshi joyda turibdi, qulay, juda ham mos. Razmeri joyiga tushgan. Shu tomonlar yoqadi. Keyin ana bu inverter deyiladi. Inverter degani ana shu 12 voltni 120 ga aylantirib beradi. Ovqat pishiradigan qozonimiz bor. O'shani traktorda o'tirib ovqat tayyorlaysizmi? Tayyorlaymiz ba'zi vaqt. Shunaqa. Osha tayyorlaysizmi? Osha. Taklif qilish yetdan chiqmasin. Albatta. Shu tomonlari yoqadi. Keyin Volvo traklari bor. Volvo ham yaxshi. Ular ham yaxshi. Menga ko'proq mana shu Freightliner yoqadi. Rahmat. Suhrob yaqinda menga Instagramda shunaqa bir savol tushdi-da. Aka, Amerikada qancha pul ishlab topasiz? Oyligingiz qancha deb mendan so'rashdi. Men javob berdim. Qancha oylik ishlab topishim? Bu korxona siri. Bu oylikka qara qilib bir oy davomida yashashim esa bu davlat siri. Deb javob berdim. Chunki endi Amerikada bunaqa savol berilmaydi. Lekin kichkina bir mustasno qiladigan bo'lsak, haliga hamma sirlarni aytmagan holda o'rtacha trak haydovchisi bir oyda qancha pul ishlab topishi mumkin? O'rtacha 2000 dan 5000 gacha. Demak, bir haftada o'rtacha 2000 dan 5000 dollar gacha. Bu demak odamning harakatiga va mehnatsevarligiga shunaqa qarashli bo'lgan narsa. Endi yana bir bor aytib o'taman, bu siz hozir eshitib turganlar, butun hamma ishini tashlab traktorchilik qilib ketishi mumkin odamlar. Demak, u 2000 dan 5000 gacha agarda bir haftada bo'ladigan bo'lsa, demak, agarda maksimumni hisoblaydigan bo'lsak, hattoki bir oyda 20 ming dollargacha pul topish mumkin degani. Lekin buni xarajatlari qanaqa? Bu butun 20 ming dollar shundoqqina borib tushadigan tushadi degan emas-ku? Xarajatlar ovqatlanish 15-20 dollar, kuniga masalan 50-60 dollar ketadi. Demak, bir marotaba ovqatlanishingiz 15-20 dollar, kuniga o'rtacha 60 dollar ketadi. Agarda buni bir oyga hisoblaydigan bo'lsak, demak, 10 kuniga 600, 1200, 1800 dollar, o'rtacha 2000 dollar, demak, ovqatlanishingiz o'ziga ketadi. Strahovka bor, mashina sug'urta, sug'urtasi 1650 dollar to'laymiz oyiga. Oyiga. Moy almashtirishi bor, 2 haftada bir marta 400 dollar, 450 dollar tushadi. Balon portlashlari bor, ba'zilar portlab ketadi yo'lda, servis chaqirishga to'g'ri keladi. Bitta yetib kelishini o'zi 300 dollar, 250 dollar oladi, faqat kelishi. Tuzatishi yana qo'shimcha. Qancha taxminan? Endi bitta kelishiga umumiy 500 dollar oladi, 400, 450 shunaqa tushadi. O'rtacha shunaqa. Yana buzilib qolishlar bor, asosiy muammo. Shu buzilib qolishlar juda ham katta xarajat bo'ladi. Xarajat. 2000, 5000, yana yaqinda bitta tanishimiz Brooklynda qolganida men eshitdim 20 ming to'lagan ekan. Ya'ni bir oy haligi oylik bitta oyligini shunaqini xarajatga berib yuborgan. Shunaqa. Demak, men hozirgi siz aytgan xarajatlarni o'rtacha hisoblab ko'rdim. Taxminan 5000 dollar pul chiqyapti. Xarajatni o'zi. Lekin agarda qo'shimcha tarzda yana bir savol bermoqchi edim. Bilasiz, mana bu 100 dollarlik kupyurada Benjamin Franklin degan odam bor. Okay, ajoyib yaxshi odam, hammamiz yaxshi ko'ramiz, hurmat qilamiz. Shuning bir gap bo'lganda, bu dunyoda ikkita narsadan odam, demak,
qutula olmaydi. Birinchisi bu qabrdan, ikkinchisi esa bu soliqlardan, to'lanadigan soliqlardan. Soliqlar masalasi qanaqa? Soliqlar endi soliqlar yilning oxirida to'lanadi. O'shaning uchun juda katta deb eshitganman. Juda katta. Highway tax to'lanadi. Highway tax bu aynan mana shunaqa yuk tashuvchi mashinalar uchun boshqacha alohida taxlar bor. 2 xil mi 3 xil nima bor? Shu tarzdagi taxlar. Tushunarli. U ham katta summa. U yilning oxirida to'lanadigan uchun buncha sezilmaydi. Shuning uchun nima? Ko'pchilik bilmaydi. Siz ko'p tashkilotlarda ishlagansiz, aynan mana shunda truck firmalarda ishlagansiz va hozirda siz Cargo Prime Corporation'da ishlaysiz. Birinchidan necha yildan beri shu yerda ishlaysiz va bu kompaniyani boshqa truck kompaniyalardan nima asosiy farqi bor? Bu yerda mana 1 yil bo'lyapti ishlayotganimga. Shu yilning boshida yanvarda kelganman. Juda ham yaxshi, menga yoqadi. Boshqa kompaniyalardan farqi dispetcher bazasi juda ham kuchli. Shunday telefon qilasiz, yuk kerak bo'lsa, shu bir pasda yuk topib berishadi. Keyingi yukni topshirib bo'lyapsiz, undan keyin boshqa yuk tayyorlab qo'yishadi. Ko'p turmaysiz. Muomalalari juda ham yaxshi. Juda ham yaxshi muomala qiladi. Muomala madaniyati. Men o'zim nima, masalan bilmadim endi 24 soat ishlaydi-yu dispetcherlar. Endi 8 soatdan bo'lgan bo'lsa kerak. Shu har safar yangi navbatga kelgan nimalar dispetcherlar telefon qilib so'rashadi. Aka, yaxshi ketyapsizmi? Muammo yo'qmi? Chepa kerak emasmi deb. Shunaqa o'zining ishini kelganda har bitta haydovchiga telefon qilib so'rab chiqishadi. Qanday ketyapti? Hammasi yaxshimi? Muammo yo'qmi? Shuni so'rashda ana shu nima juda ham menga yoqadi. E'tibor kuchli juda. Yana farqlari to'xtab qolganim yo'q. Ammo vaqt yuk bilan ta'minlab berishadi. Masalan, yanvarda boshlagan bo'lsam, bu yerda ishga shu yilning boshida boshlagan. O'sha payt pandemiya boshlandi. Mart, aprel oylarida juda ham to'xtab qoldi hamma joy. Yuk bo'lmadi, ish bo'lmadi. Lekin men biron islomiyman to'xtab qolganim. Hamma vaqt yuk bilan ta'minlab berishdi. Keyin harakat qilishadi, yengil yuklarni olib berish. Muammosiz, oson yuklarni olib berishga. Shunaqa, shu tomonga aylanish. Keyin maosh vaqtida tushadi, kechiktirmasdan. Ana shu tomoni juda ham yaxshi. Mana shu. Rahmat sizga va bugunga eng oxirgi ham savolim, ham bir iltimosim bor sizdan. Sizni ko'rib turgan. Biz vatandoshlarimiz aynan truck haydovchisi bo'lmoqchi bo'lgan vatandoshlarimizga qanaqa asosiy 3 ta maslahatingiz bor? O'sha qoidani ham birinchi talabi, asosiy talabi shu ingliz tilida bemalol gaplashish kerak, yoza bilish kerak, o'qa olish kerak. Ikkinchi maslahat shu kasbni yaxshi o'rgansin. Yaxshi o'rganib, demak ham amaliyot, ham nazariya tomonidan ama tamamlama yaxshi o'rganib, keyin ishga chiqsin. Uchinchisi shu xavfsizlikka juda ham yaxshi e'tibor bersin. Xavfsizlik juda ham yaxshi e'tibor bersin. Bolalarni ko'raman, tapshka bilan yuradi. Omborxonalarda ko'rganman. Treylerni eshigini yopyapti-da, yana u omborxona ishchilari mana bunaqa bizlarga o'xshagan boots deydi buni. Oyoq kiyimi, qattiq oyoq. Shunaqa kiyib yuradi. Kiyib yurish kerak. Shunaqa kiyib yurish kerak. Lekin ular bizani bolalar ba'zilarini ko'rganman, tapshkada yuribdi. Katta xolasining uyida. Bu shu tomonlardan yaxshi nima? Shu tomonlarga yaxshi e'tibor bersa juda yaxshi bo'lardi. Suhrob, katta rahmat sizga shunaqa bir qiziqarli va maslahatlarga boy suhbat uchun. Ushbu suhbatni oxirida sizga bir kichkina tilagim bor. Amerika Qo'shma Shtatlarida aynan haydovchilarga nisbatan maxsus bir maqol bor. Agarda ruxsat bersangiz, shu maqol bilan bugungi suhbatni tugataman.
Bu maqolga ko'ra har bir haydovchi o'z ishini boshlashdan oldin ikkita asosiy resursga juda katta e'tiborini qaratish kerak. Birinchisi bu benzin, ikkinchisi esa bu o'zining hayoti. Suxrob hamisha o'zingizni ehtiyot qiling, shunaqa xavfli kasbda va xudo xolasa kelajakda yaxshi kunlarda ko'rish nasib qilsin. Inshaalloh. Salomat bo'ling. Umid qilaman, bugungi intervyu orqali siz o'zingizni qiziqtirayotgan savollaringizga kerakli javoblarni oldingiz va bir xulosaga keldingiz. Sizga trak haydovchisi kasbi to'g'ri keladimi yoki yo'qmi? Eslatib o'taman, Cargo Prime Corporation kompaniyasining O'zbekistonda ham vakolatxonasi bor. U yerda 100 ga yaqin ishchi joylarini ular yaratib qo'yishgan va bunday kompaniyalar qancha ko'p bo'lsa, shuncha yaxshi deb o'ylayman. Har ehtimolga qarshi ushbu kompaniyaning telefon, qolaversa manzillarini va veb-saytlarini hamda elektron pochtalarini ushbu videoni tagiga yozib qo'yaman. Qadrli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlardan o'rganib ketsin, faqat dislike bilan adashtirmagan holda. Eslatib o'taman, bizda yangi ikkita kanal bor. Bu Mr. Otabek Times, u yerda ijodimi ilk namunalari va premyeralar tomosha qilishingiz mumkin va ikkinchi kanal bu Mr. Otabek Interview. U yerda siz eng eksklyuziv suhbatlarni tomosha qilishingiz mumkin. O'sha kanallarga ssilkalarni har ehtimolga qarshi ushbu videoning tagida ssilka sifatida qoldiraman. Va bizni asosiy Mr. Otabek TV kanaliga agarda obuna bo'lmoqchi bo'lsangiz, ushbu videoning tagida qizil tugmacha bor. U yerda o'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe. O'shani shundoqqina bosib qo'ysanglar, oldida qo'ng'iroqcha ham bor. Uni ham bosib qo'ysanglar, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima ham dirdim? Mr. Otabek TV kanalida va New Jersey'da Cargo Prime Corporation kompaniyasida ko'rishganda, ko'rishguncha.